Assalomu alaykum, qadrdonlarim. Yaxshimisizlar? Sog'liklaring yaxshimi? Ming bor uzr, aytgan vaqtimizda ozginaga kechikdik. Bugun bizni Havas musiqa va san'at maktabimizda, ko'pchilikni xabari bor, foydali gimnastika kattalar uchun tashkil qilingan. Kelinlarim shunga tushib ketishgan edi, bolalar man bilan edi. O'shaning uchun terlab pishib ketdim, yugurib harakat qilaman deb. Bolalarni joy joyiga qo'yib, keyingi xonaga joylashtirdim. O'yinchoqlarni berib, kattalarga tayinlab chiqdim. Xullas, kelin qizlarimizni, umuman uydagi ayollarimizni hammalarini bu darslari 20:30da tamom bo'ladi. Ungacha bolalar manda bo'lishadi. Yaxshimisizlar? Sog'liklaringlar yaxshimi? Kech qolganimni sababi shu. Terlab ketdim bolalar bilan. Bor bo'lishsin, omon bo'lishsin. O'zidan ko'paygurlar, shunaqada bolalar endi. Sog'liklaringlar yaxshimi? Bugun mana judayam ajoyib kunda turibman, xursandman, judayam xursandchilik kundaman. Chunki shu bugun ertalab qarasam, Instagram sahifamni 200 mingta bo'libmiz. Buning uchun siz azizlarimga cheksiz minnatdorchiligimni bildiraman. Rahmat. Oddiy bir onani qo'llab, quvvatlab, bizga a'zo bo'lib, biz qo'ygan shu har xil oilamiz haqidagi, bolalarimizni ijodi haqidagi, maktabimizda bo'layotgan yangiliklarni qo'yib boramanda asosan man o'zimni sahifamda. Mana shularga qiziqish bildirib, uni ko'rib, fikr mulohazalaringizni bildirganingiz uchun barchangizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz oilamiz nomidan. Rahmat hammangizga. Asosan bizni sahifamizdagi muxlislarimiz deymizmi, obunachilarimiz deymizmi, mandan ko'pincha bola tarbiyasi haqida so'rashadi. Bu tabiiy, to'rt farzandni ozmi ko'pmi yo'lga qo'yib, o'z o'rinlarini topishlarida yordam bergan bir ona sifatida mandan maslahatlar so'rashadi, o'zlarini savollarini berishadi. Albatta, bu bizni quvontiradi. Qaysidir ma'noda o'z sahifamizdagi shu berib borayotgan roliklarimiz, videolarimiz orqali kimlargadir foydamiz tegyapganidan. Internet yaxshimi? Mana "Помахать руку" deyaptimi? Bola tarbiyasi haqida endi baribir nima desa bo'ladi, aniq bir tarbiyani yo'li, usullari bo'lmaydi. Baribir bolalar o'sha oilada, hayotda ko'rganlariga qarab ulg'ayib borishadi. Asosan nima qilish kerak farzand tarbiyalashda onalar? Biz oddiy onalar nima qilishimiz mumkin? Nima qilishimiz mumkin? Bizni qo'limizdan alla aytish keladi, ertak aytish keladi, har xil voqea, hodisalarni chiroyli qilib, bolalarga mosu xos qilib to'qib aytib bersak bo'ladi. Bitta voqeani sizlarga aytib beray. Dostonbek bolam, hech shu voqea esimdan chiqmaydida. Shu 4 yoshlar atrofida bo'lsa kerakda, 4 yosh, 5 yosh atrofida mahallaga chiqib o'ynab yurardi. Bir kuni ko'chadan ko'zlari bir boshqacha hayajonda, haligi nima desam bo'ladi, ajablanib hayratda qolgan odam bo'ladiku, shunaqa holatda yugurib keldida, mahkam uni quchoqlab: "Ayajon, ayajon, falonchi o'rtog'imchi, falonchi o'rtog'im, o'shani oyisi o'gay ekan", deydi. Voy bolajonim, nimaga unaqa deyapsan, nimaga, nima bo'ldi desam, hozir ko'chada o'rtog'im bilan yugurayotgandik, o'rtog'im yiqilib tushdi, rosa qattiq yiqildi, tizzalari shilinib qonab ketdi. A oyisi bo'lsa chiqib uni haligi silab siypalab, voy bolam deyishi o'rniga qattiq urdi, ayajon. Uni oyisi o'gay deydi. Bolalarcha tasavvurda bu endi Dostonbekni. Voy bolam dedim, yo'q, uni onasi o'gay emas bolam, ba'zan onalar ham charchaydi, shunaqa holatga tushib qolgandirda bolajonim, o'gay emas onasi dedim. Qarang, bu ham bitta tarbiyani yo'li. O'sha joyda boshqacharoq gapirsam ham bo'ladi, o'sha onani yomonlab yoki voy bu nimaga bunaqa qildi, qanaqa ona ekan deyish ham mumkin, lekin bolani tasavvurini bir chiroyli narsalarga qaratish uchun ham, o'sha ona ham charchashi mumkinligini aytib o'tish ham mumkinda. Endi boyagi Dostonbekni, bolamni o'sha 4 yoshligidagi bu o'gay ona ekan, bolasini urdi qarang deb gapirishi esa eshitgan boyagi allalarini, boyagi ertaklarini bir natijasi. O'gay ona haqida, haqiqiy ona haqida, oddiygina yaxshilik va yomonlik haqida, hattoki o'sha o'rtog'imni biz uyga olib kirib biz boqaylik deyaptida, ko'zlarini mo'ltiratib. Demak, o'sha Dostonbek bolamda odamlarga yaxshilik qilish borasidagi bir tushunchalari ham boyagi ertaklarda kamol topdi, tasavvurida joylashdi. Katta bo'lgan sari bu narsa rivojlanib boraveradi. Onajonlar, aziz yosh onalar, otalar, faqat onalar emas, otalar, bobojonlar, buvijonlar, bolalarimizga ko'proq ertaklar aytib bersak, o'sha hali yosh go'dak paytida ularni tasavvuri shuncha boyiydi, shuncha mustahkamlanib boradi, o'sha yaxshilik va yomonlikni ajratadi. Hammasini bolalar ertaklarda o'rganadida, boshqa narsada o'rgana olmaydi. Tarbiya haqida shuni aytishim mumkin, ilk tarbiya berish ma'nosida. O'zinglar yaxshimisizlar? Darrovda gapga o'tib ketibman. Sog'liklaringlar yaxshimi? Qayerdan kuzatyapsizlar bizni? Ob havolar qanaqa? Sal salqin bo'lib, havo ham mo'tadil bo'lib qoldi, behisob shukur. Boyagi o'ta issiqlardan ham o'tib oldik mana. Yana manga bir obunachimiz yozdilarda bir kun. Ana o'sha obunachimizni, yosh ona ekanlar, gaplari, manga yozgan fikrlari judayam mani ta'sirlantirdi. Aytyaptilar, o'sha boyagi ko'pchiligingni ko'rgan bo'lsang kerak, Dostonbek bolam bilan bir kun ko'chaga chiqdik мороженое yeyishgada, mehrim toblanib ketib, darrov o'zimcha haligi blogerlik qilib videoga olib qo'ydim o'shani. Qo'ymang ayajon, qo'ymang deganida o'zi Dostonbek, lekin man qo'ygim keldi, qo'ydim. Unga hamma har xil fikr bildirdi. Albatta, ona sifatida mani bu jahlimga tegadi. Haligi biz onalar shunaqamizda, o'zimizga nima desa ham chidaymiz, lekin bolamizga bitta tosh otilsa, bitta minus narsa gapirishsa, chidolmaymizda. Bir ikkitasiga man javob qaytargan joylarimni ko'ribdilarda, manga yozdilar, yosh ona ekanlar: "Matluba opa, sizga judayam havas qilaman, doim farzandlaringiz tarafida bo'lasiz. Man sizdan ko'p narsani o'rganyapman. Man ahmoq ona ekanman. Kimdir agar mani farzandlarimni, misol qarindoshlarimni, kimdirda endi, yoki bir maktabda o'qituvchisimi deylik, tarbiyachisimi, qo'ni qo'shnilarmi, farzanding shunaqa yomon desa." Qo'shilishib, kerak bo'lsa sababini so'rab so'ramasdan nima deydi, tarbiyaviy soat o'tar ekanlarda. Xullas, o'sha urib so'kishlar, baqir chaqirlar, keyin bo'lsa nimagam shunaqa qildim deb afsuslanib yig'lab o'tirar ekanlarda. Onajonlar, bir tajribali, boshimdan ko'p narsalarni o'tkazgan ona sifatida aytamanki, bolangizni ustidan kimdir shikoyat qilsada, kimdir nimadir desa, darrovda bolani urib so'kib, "San o'zing yomonsan" deb ketish noto'g'ri. Bolangiz bilan o'tirib gaplashing, nima bo'ldi ekan. Bundoq gaplashsa, bola ham ichini ochadi. To'g'ri, hozir juda haligi, nima desam bo'ladi, hammani ishi qaynagan, qizg'in, hayot jo'shib davom etyapti. Hech kimni bolaga vaqti bo'lmayapti uni dilini so'rab, ochib, xotirjam gaplashishga. Lekin bir og'iz so'rab ko'ring. Kimdir sizga bolangiz haqida yomon fikr aytsa, "Voy bolam, nima bo'ldi, nima bo'ldi?" desangiz ham aytmasligi mumkin. Bir o'shani aytishiga yo'l toping. Mana yaqinda Qashqadaryoda bitta voqea bo'ldi. Hamma, ko'pchiligingni ko'rgandirsizlar, eshitgandirsizlar. Bitta maktabda 12 yoshli bola maktabdan kelganda shundoq papkasini hovlidagi so'riga qo'yib, og'ilxonasiga kirib, o'zini o'zi osib qo'yibdi. 12 yoshli bola, o'g'il bola. 12 yoshda bilasizlarmi, nimalar bo'ladi bolalarni, qanaqa bolalarni hayotida o'zgarishlar bo'ladi? 12 yoshli bolada ham boyagi подростковый davr deymizku, eng avjiga chiqib, har xil ichida kechinmalar kechayotgan, organizmida har xil o'zgarishlar bo'layotgan davr. U bolaga oson emas. Ayniqsa bu yoshdagi bolalardachi, o'rtoqlarini oldida urishib so'ksangiz, judayam qattiq ta'sirlanadigan davrida oriyati kuchli bo'lib qoladi, uyat kuchli bo'lib qoladi. Kimisini bir yaqin o'rtog'ini oldida urishib qo'ysangiz yo bir qattiq gapirsangiz, uni ko'tarishi qiyin bo'ladi. Mana shunaqa davrda u bolalar. Xullas, bu bolaga nima bo'lgan ekan desangiz, maktabda o'sha yosh kattaroq ustoz ekan, ayol ustoz, ayol kishiga, ona, u ham ona, bitta sinf o'quvchilarni oldida urgan. Nima qilgan u bola? Darsga kech kelganmi, keyin boyagi ustoz hammani oldida sumkalarni ag'darib ko'radigan odati bor ekan. "Qani, sumkangni порядка mi, порядка emasmi?" deb. Ustoz degan порядка ligiga qaramasdan bilimini bersin, bilim bersin. "Qani, порядка mi, порядка emasmi?" deb to'kkanda, xullas, sumkasi tartibsiz bo'lgan, kerak nokerak narsalar bo'lgan. Endi 12 yoshli bolani sumkasida nima bo'lishi mumkin? O'yinchoqlari ham bo'lishi mumkin. Xullas, boyagi sinfdoshlarini oldida, ayniqsa qiz bola sinfdoshlarini oldida boyagi endi yigit uyalganda, yana o'sha videoni полный ularni Telegram kanallari bo'larkan, sinfdoshlari, ota onalari qo'shilgan, ana o'sha kanalga "falonchini sumkasi" deb tashlashgan. Ham boyagi ustozi hammani ko'z o'ngida savalagan bolani. 15 martami, 18 marta o'sha maxsus xonada nimalari turar ekan, tayoqlari, haligi bilan urganlar. Bolachi hatto qochib ham ketmagan, oriyatli bo'lgan uchun, как будто "Man kaltaklarga chidab beryapman" deb qizlarni oldida turib berganda. Bolani psixologiyasi shunaqada, ba'zi bolalar bo'ladi, qochib ketadi, uni ham o'zini alohida xarakteri. Ba'zi bolalar bo'ladi, shu bilan o'zini hammaga ko'rsatmoqchi bo'ladi, "Mana, man kaltakdan ham qo'rqmay turibman" deydi. Endi yana masalani bir tomoni bo'ladiki, boyagi bolani uyida ota onasi "Ustozingni gapiga kir, aytganini qil, ko'ziga tik qarama", shunaqa gaplarni uqtirgan bo'ladi. И otasidan, onasidan ozgina hayiqqan bola bo'ladi. Shuning uchun ham boyagi joyda turib bergan. Haqiqatdan ham videoni man oxirigacha ko'rsam, boyagi o'sha 12 yoshli o'zini o'zi osib qo'ygan bolani onasi yig'lab gapiryaptilarda: "Har doim man aytardim, ustozingni gap aytganini qilgin, ko'ziga tik qaramagin, nima desa qilgin, o'zing yomonsan", deb doim ta'kidlar ekanlar. "Yomonlik qilsang, adangga aytaman". Onajonlar, aziz onalar, bu qadar befarq bo'lmanglar bolangniga. Qanaqa qiynalib dunyoga keltirgansizlar. Hech kimga aziz bo'lmasa ham, sizlar uchun azizku shu bolangni. "Adangga aytaman, amakingga aytaman, falonchiga aytaman", deyish noto'g'ri. O'zingni gaplashingni sekingina, o'ziga shunaqa qilib ta'kidlamasdan: "Adasi, bolamizda shunaqa shunaqa kechinmalar bo'lyapti, nima yo'l tutsak bo'ladi, bir gaplashib ko'ring", degan bir uslublarni deydimi, metodlarnimi, shunaqalarni qo'llab ko'ringlar. Boyagi o'sha o'zini osgan bola bechora, Alloh rahmat qilsin, endi o'zidan nima kechgan o'zi biladi. Birinchi navbatda bu yerda man bir tajribali ona sifatida ham, bolalar psixologi sifatida shu narsani analiz qildimki, bola birinchi navbatda sinfdoshlarini oldida, ayniqsa qiz bola sinfdoshlarini oldida kaltak yegani uchun qattiq uyalgan. Ikkinchi navbatda boyagi onasini "Ustozingni aytganini qil" degani turibdi, ya'ni otasidan qo'rqish turibdi. Do'sti yo'qda oilada. Nima qildi 12 yoshli kichkinagina bola? "Undan ko'ra o'lganim yaxshi", deb og'ilxonada o'zini o'zi osib qo'yibdi. Shunaqa gaplar. O'shanga aytamanki, boyagi manga yozgan onaga, balki ko'rayotgandirlar, bunaqa deb yozadiganlar judayam ko'p, judayam ko'p. Azizlarim, biz onalar farzandli tarafida bo'lmasa, kim bo'ladi? Kimga kerak bizni bolamiz? A, qo'rqitishlar bilan, kimgadir aytishlar bilan emas, chiroyli suhbatlashib, farzandingiz bilan do'st bo'lib, yo'l yo'rig'ini qilsak ham bo'ladi, to'g'rimi? Yaxshimisizlar? Asosan bu yerda farzandlari yosh ota onalar bo'lishi kerak. Yana shu farzand tarbiyasi haqida so'raganinglarda, mana shu akkauntimdagi deydimi, mani Instagram sahifamdagi videolarni bir qur ko'rsanglar, shu yerda ham qisqa qisqa berib boraman qo'limdan kelganicha. Savollaringlar bo'lsa, bemalol shu yerda ham beraveringlar, mana shu yerda ham javob berib ketamiz. Mana xabaringlar bor, kechagi yaqinda, kechagina 7 avgust kuni qahramon bolajonimni tug'ilgan kuni bo'ldi. Asosan bizda tug'ilgan kunlar, qanaqadir bayramlar, tadbirlarimiz bo'lsa, oilamizga tegishli, albatta, oila davrasida o'tkazamiz. Oila davrasida, nima deydi, katta dabdabalarni ham u qadar yoqtirmaymiz, kichikroq oila davrasida, chunki baribir tug'ilgan kunlar ham oilaviy bayramku. Oila davrasida shuni endi Shahnoza bolam darrovda u shunaqa videolarga olib, Instagram sahifasiga joyladi. Judayam chiroyli video chiqibdi. Hamma o'zini fikrini bildirdi bunga ham. Hamma tabriklaganlarga rahmat, bolajonimni bee'tibor qoldirmasdan tug'ilgan kuni bilan tabriklaganlaringiz uchun ham rahmat. Endi u yerda albatta juda ko'pchiligingiz ko'rdingiz. Nima desam bo'ladi, shu Shahnozaga bir nima deydi, nojo'ya fikrlar bildirishganda, bitta Azizami degan qiz, kelindir balki o'zini ismi umuman boshqadir, nima deganlar. Ota onangiznikiga hadeb kelaverasiz, kelinlar ham bezor bo'lgandir, nimadir mana shunga o'xshagan fikr bildirganlarda, shu fikr bildirganlar uchun ham rahmat deyman bu kuzatuvchimizga, chunki mana shu negativ gaplarini orqasidan mana shu video рек ka chiqib ketib qoldi, juda ko'p odamlar ko'rishdi. Endi bu yozgan odamni ham to'g'ri tushunish kerak, chunki azaga borgan xotin o'zini dardini aytib yig'laydi deyiladi. Bu kommentariyani yozgan inson ham o'zini kechinmalarini yozib yuboradida, o'zini ichidan o'tayotgan bir holatini yozadi. U ham kelindir, kelin bo'lganda ham yuragi tor kelinga o'xshayapti, chunki qizlar ota onasinikiga bormasdan qayerga boradi? Ana o'sha nabiralar bobosi buvisinikida yayrab yashnab yurmasa, qayerda yuradi? Ayniqsa bizni oilamizga keladigan bo'lsak, bizni oilamizda mana shu farzandlarimizni bir biriga chambarchas bog'lab tashlashlik uchun ham havas guruhi qilib adasi ikkalamiz tuzganmiz. Boshidan bizni, nima deydi, rejalarimiz ham mana shu farzandlarimizni ishi, faoliyati bitta joyda bo'lsin, bir biriga bog'liq bo'lsin, bir biridan ajralib ketmasin и bularga butun dunyoni havasi kelsin, shunaqa bir oila, shunaqa bir guruh tuzish niyatimiz bo'lgan. Behisob shukur, niyatlarimizga ozmi ko'pmi erishib turibmiz. Endi bizni uyimiz borki, yashab turgan uyimiz ofis, maktab, bu yer katta bir maktab. Shu maktabni ichida biz ham yashaymiz, joylashib olganmiz. Bir qismida Nilufarxon bolam, bir qismida Gulmiraxon bolam, Dostonbek, o'sha hammasi o'zini oilasi bilan, bir qismida biz adalari bilan mana shu ofisni ichida yashaymizda, xullas. И mana shu yerda Shahnoza bolamni ham o'zini faoliyat olib boradigan alohida qismini ajratib berganmiz. Qaranglarda, endi mana o'g'illarimga eng zo'r qismi, uyni eng zo'r qismi birinchi etaj, ikkinchi etaj. Qizimga eng o'sha uchinchi qismi, мансардный, tom qismi, o'sha keraksiz bo'lgan joyni mana shu qizimizga deb ajratib berganmiz. Maktab hisobida, bu yer maktabku. Endi mana shu Shahnoza bolamizni o'zida bor ekanki, o'sha tom qismini bo'lsa ham rivojlantirib, gurkiratib yotibdida. Eng ko'p o'quvchilar mana shu bolamda. Ikkinchi qavatda Nilufarxon bolam faoliyat yuritadi o'zini oilasi bilan. Birinchi qavatda Gulmira bolam yashaydi. Yana bizda podval qismimiz bor. Podval qismida asosan musiqaga moslashtirib qurilgan, ya'ni o'sha ovozlar, barabanlar, hamma narsa chalinganda tashqariga chiqmasin, ovoz eshitilmasin, qo'ni qo'shnilarimiz bor, ichida o'zimiz yashaymiz, shuning uchun музыкальный darslar hammasi podval qismida bo'ladi. Bu degani Shahnoza har kuni bu yerga ishga keladi. Ishi shu yerda, ishi. Xohlasa ham, xohlamasa ham, yakshanbadan tashqari har kuni, haftada 6 kun mana shu yerda va dars o'tgani kelganda albatta biz bilan ham, ota onasi bilan, aka ukalari bilan, kelinaklari bilan salomlashib, keyin darsiga o'tib ketadi. A tug'ilgan kunlarda bo'lsa, tabiiy keladi. Keyin mana Gulirayxon nabiramiz, Faridaxon nabiramiz behisob shukur dastyor bo'lib qolishgan. Bular shunaqa dastyorki, Nilufar bolam ham, Gulmiraxon qizim ham: "Voy, Gulirayxon, Farida, Asiyaga qarab tur, Alixonga qarab tur yo bo'lmasa Umarxonga qarab tur." Bular dastyor. Mana shularsiz nabiralarimizchi, shular yo'q bo'lsa, "Qani, qani?" deb qidirib turadida. Yosh bolalar baribir, kichik yoshdagi bolalar, nafaqat kichik bolalar, hatto kattalarga ham hamroh kerak. Bolalarga-ku o'rtoq judayam kerak, bir birisiz bular yasholmaydi. "Bir birimizsiz yasholmaymiz, birga o'ynay olmaymizmi" degan kitob ham bor edi, shu kitobni ham o'qib chiqqan edim. Xullas, shunaqa gaplar. Bizni bolalarimiz bir biridan ajralmaydigan qilib, shunaqa rejalar tuzib, bularni bir yo'lga qo'yganmizda behisob. Shukur, hozir mana bolaligida biz buni guruh qilib ochgan bo'lsak, o'zlari katta bo'lib, to'rttalovi maslahatlashib, mana shu xususiy musiqiy maktabni yo'lga qo'yishdi, kuchlari yetgancha, qo'llaridan kelgancha. Xudo xohlasa, rivojlantirib, kelajakda bir to'rttalovi birgalikda universitetlar ochishmoqchi. Ishlari shu qadar bir biriga chambarchas bog'liqki, mana bizda hattoki yotoqxonada yotib qolib o'qiydigan o'quvchilarimiz bor. Yotoqxonadagi o'quvchilarni ham baribir har kuni ularni tartib intizomiga, yurish turishiga, hammasiga biz javobgarmiz. A buni kim nazorat qiladi? Ikkita kelinim nazorat qilishadi, Nilufarxon, Gulmiraxon. Maktab boshqarish sohasi, hammasi. Bular avval to'rt kishi bo'lgan bo'lsa, mana hozir olti kishi. Katta kuch bular, oila o'zi katta kuchda. Kelinlarim ham bularga mana shundoq chambarchas bog'liq yordam berishgan. Endi videolar qo'yish masalasiga keladigan bo'lsak, har xil videolarni nima uchun qo'yishadi? Shu maktab rivoji uchun, guruh rivoji uchun. Yanayam bizni oilamizda bo'layotgan hamma voqea hodisalarni video qilib chiqarilmaydiku, azizlarim. Juda ko'p bizni avvaldan kuzatib kelayotganlar juda yaxshi bilishadi, что shu to'rttala bolam bir biriga bog'liq, hamjihat, unga yana kelinlar ham qo'shilib, birgalikda ish olib borishlarini. Shunaqa gaplar. Voy, bu judayam ko'payib ketdik. Hammanglarga rahmat, shunchalik hurmat qilib. Sizdek bo'lishni orzu qilaman. Mana shu orzu zo'r narsada. Orzusiz o'zi yashab bo'lmaydiku. Mana biz ham adasi bilan yoshligimizdachi faqat orzu qilardikda, mana shu havas qilardik, yaxshi ma'nodagi havas. U hoyu havas emas, hoyu havas u juda yomon narsa. Endi havas, orzu bu bir biriga yaqin narsa. Masalan, shundoq ko'rib, voy, bu nimaga kelaveradi, nimaga har kun ota uyida emas. Havas qiling, orzu qiling: qaniydi mani qizlarim ham turmushga chiqib ketgandan keyin, misolda, qizlaringiz bo'lsa, tez tez biznikiga kelsa, diydoriga to'yib tursam, ko'rib tursam degan bir niyatlarni, orzularni dilingizga tugib qo'ysangiz, a Olloh ko'rguvchi, bilguvchi, farishtalar omin deb qo'ysa, hech gap emasda. Farishtalarni ominiga tushib qolsangiz bo'ldi. Shuning uchun faqat yaxshi narsalarni niyat qilaverish kerak, orzu qilaverish kerak, Ollohdan so'rayverish kerak. Beradi, beradi. Ha deb yomon narsalar, voy, nimaga keliningiz uyiga borganini qo'ymaydi, voy, nimaga kelinlaringizni uyiga yubormaysiz? Voy, sizlar qayerdan bilasizlar, kelinlarim uyga boryaptimi, bormayaptimi? Bir man birga borib qolsam, shuni video qilib olaman. A boshqa payt kelinlarim juda bloger emasku, uyga borganini ham olib qo'yaversa. Man behisob shukur qilamanki, mana shu kelinlarimni juda endi haligi ayrim mana man degan mashhur san'atkorlarni kelinlari nima ishlar qilib yuborishyaptida. O'shaning uchun hayotda ko'rsangiz, fikr qilaverar ekansizda, o'sha san'atkor, bir Olloh alohida bir iqtidor bergan farzandlar bo'ladiku, ana o'sha farzandlarga kelin tanlashda, kuyov tanlashda bir o'ylab, o'sha san'atini qadriga yetadigan bir insonlarni tanlash kerak ekanda. Shoshilinchda, a o'g'lim tanlabdida, shunaqa chiroyli ketib yuborgan qiz ekan, o'zi ham san'atkor ekan, deb kelin qilish yaramas ekan. Farzandingiz Olloh yuqtirgan bir iqtidori butun, nima desam bo'ladi, O'zbekiston, kerak bo'lsa, butun dunyo uni yaxshi ko'rib, sevib, qadrlab turgan bir paytda kelin chiqib olib, o'sha xonadonni yomonlab turibdi. Yaxshi emas, bu judayam xunuk holat. Ana o'sha kelinlar keyinchalik shunaqa pushaymon bo'ladi, qanaqangi oiladan, qanaqangi insonlardan voz kechgani uchun. Ko'ryapmizda, o'zingni ham ko'rayotgan bo'lsang kerak. Endi o'sha oilani o'sha darajaga yetishishi oson bo'lmagan. Qancha mehnat, qancha mashaqqat, qancha qiyinchilik bilan oilani mundoq tiklab olib chiqsada, boyagi kelin nimalardir qilib, internetlarga chiqib gapirib, yomon ishlar qilib yuribdida. Insof bersin shunaqa kelinlarga ham. Unaqangi kelinlarni oldidachi, mani kelinlarim, ilohim, oxirigacha shundoq bo'lsin, tilloga tengda. Ota onasiga rahmat, bunaqa kelinlarni umri uzoq bo'lsin, juda yaxshi qizlar. Inson, biz ayollar, biz onalar, qo'pol qilib aytganda, biz xotinlar qachon inson o'rnida ko'rilamiz, qachon bizni boshqa odamlar hurmat qiladi? Qachonki bizni erimiz zo'r bo'lsada, zo'r bo'lsa. Hech qachon "Voy, palonchini xotini zo'r" deb turib, bizni oilamizni hurmat qilib qo'ymaydi. Bizni erimizni, turmush o'rtog'imizni hurmati zo'r bo'lgandagina biz ayollarni hurmatimiz keyin oshaveradida, chunki u kuchli erkakni orqasida kuchli ayol turibdi deyiladiku. Voy, qizlarjonlar, kelinjonlar, shuni bir kitoblarni o'qing a. Shundan ham bilib olsa bo'ladiku, kuchli erkakni ortida kuchli ayol turadi. Bu degani ayol birinchi o'ringa chiqyapti. Ayol kuchli bo'lgani uchun eri birinchi planda. Ba'zi hozirgi o'sha yosh kelinlar borku, yosh kelin ham emas, ikkita uchtali bolali bo'lgandan keyin ham "Oy" deb turib birinchi planga chiqqisi kelgani uchun ham o'sha xonadonni demay chiqib ketyapti. Iye, san eringni parvarish qil, kiyimiga qara, chiroyli qilib ishga kuzat, keyin o'zingni ishingga ham chiroyli borib kel. Обязательно man, man, man degan narsani birinchi planga qo'yish yaxshi emas. Man emas, biz, o'sha oila turibdi, oila. Ko'pincha mana shu san'atkorlarni oilasida umuman shunaqa bo'ladiki, san'atkor bo'lib, shuncha million million odamlarni ichidan mundoq xalq nazariga tushib qolish oddiy narsa emas. Bu katta mehnat, katta energiya, katta charchoqlar evaziga keladigan narsada. Masalan, o'sha turmush o'rtog'i energiyasi 100 emasda, 20% bo'lib kelganda, boyagi xotin mayli, uniki ham 100 emas, hech bo'lmaganda 80%da erini kutib olib, umuman kutib olish emas, birga hayot kechirish haligi jarayonini olib borsa, bir kun keladida, ikkalasini boyagi energiyasi 50-50 bo'lib qolishi mumkin. Bir kun keladida, boyagi ayolniki 0 yoki 20 bo'lsa, eriniki baribir 100 bo'lolmaydiku, 80 bo'lishi mumkin. Bir birini qo'llaydi. Oila degani shu degani. Oila degani bitta biri undoq, biri bundoq bo'lganda qo'llash degani. Ayniqsa biz ayollar, biz xotinlar ko'proq qo'llashimiz kerak. O'shandagina oila oila bo'ladi, eringizni ishi zo'r bo'ladi. A bizga nima kerak? Erlaringizni ishi zo'r bo'lishi uchun siz chiroyli qo'llab tursangiz bo'ldi ekanku. O'shaning uchun ko'p ko'rib, haligi fikr qilasiz, bir kishini ko'rib shukur qilasiz. Shukur qilganimiz yaxshi. Endi yana nima deyman? Aha. Choy olay. Uyimiz ha shunaqa qasr emas endi. Nima deydi? Biz judayam kamtarlikni yaxshi ko'ramiz. Kamtarona hayotni yaxshi ko'ramiz, lekin endi qasr, uy emas, qasr debsizlar. Nima? Uy emas, koshona debsizlar. Aslida bizni uyimizchi judayam Toshkentda, mana shaharda 4 sotikda, 4 sotikka ham yetmaydi. 308, ikkita hovli olgan bo'lsak 308, 308. Kichkina judayam. 4 4 8 sotik deylik. Kichkina bo'lgani uchun ham bu yerda maktab bo'lgani uchun biz o'sha baland qilib qurishga majbur bo'lganmizda, 3 etajli qilib, baland qilib, baland qilib qurmasak, hamma narsani joylashtira olmas edik. Adalari Rustam Ermatov o'sha chizmasini chizib, ming xil uslubda qilib ko'rib, u qilib, bu qilib, oxiri shunaqa uslubda qurishni chizmasini chizib chiqqanlarda, hammasini o'ylab, joy-joyiga qo'yib, o'shaning uchun baland bo'lib ketgan. Aslida biz qaniydi katta 20 sotikli yerlar bo'lsa edi, biz ham yoyvorib qursak. Shuhratjon kuyov bolamga Samarqandga uy qurishdida, o'sha o'zlarining eski hovlilariga qudamlar rosa katta qilib uy qurishdi. Shuhratjonga rosa aytdim kuyov bolamga, voy Shuhratjon, etaj qilib qurmayni, past qilib yoyvorib quringni, chunki ularda yer juda ko'pda, bir 40-50 bilmayman, 100 sotikmi bo'lsa kerak. Boyagi joyga endi ular etajli qilib qurishdi, baland qilib. Bu ham endi bir havasdir, orzudir, mayli, lekin endi mana ichida yashab ko'rib bilishayotgandir ham, etaj uylarni tepa etajlari baribir odamga noqulaylik tug'diradida. Issiqda issiq, sovuqda sovuq, albatta konditsionerdan foydalanish kerak. Konditsioner bo'lsa, borib yoshingiz o'tgan sari, katta bo'lgan sari konditsioner ham yoqmay qolar ekan, odamni kasal qilar ekan. Mana adalari shu konditsionerda o'tirib, adasida xo'jayinimlar. Rosa qattiq mazalari bo'lmadi. Xudoga shukr, mana kechadan yaxshi bo'ldilar. Konditsioner mana shu qo'lni urib tashlagan, o'tiraverganlar isib ketib, anaqa rosa yomon shamolladilar. Shunaqa o'tish qiyin bo'ldi. Bir hafta o'zim ishimga ham chiqmasdan qaradim. Xudoga shukr, yaxshilar. O'shanga aytamanki, agar meni tinglab turganlarning ichida bir katta sotik yerlari bor-u, uy qurish oldida turgan bo'lsangchi, bir qavatli uylarni yoyib qurib yuboringlar, yoyib, o'rtada o'sha ekinlarga ham joylar qolsin. Etaj uylarchi keragi yo'q. Menga qo'ysa aytaman, qaniydi yerimiz katta bo'lsa, yerga yoyib yuborsak. Joy torligi uchun, shaharda odam ko'pligi uchun etajli qurishga majbur bo'lganmiz. Hali vaqti keladi, hali yana rivojlanishlar, o'zgarishlar bo'ladida, bundan ham balandlab quriladi. Rahmat, hamma yozayotganlarga rahmat. Juda ko'p yozyapsizlar, tez o'tib ketyapti. Bularni o'qishga ham ulgurmayapman. Vaqtinglarni ayamasdan shunchalik yozayotganinglar uchun ham rahmat. Sog' bo'linglar. Ilohim hamma onalar, ota-onalar umuman farzandini rohatini ko'rishsin. Eng keragichi farzandlardan bersin ekanda bu hayotda. Eng keragi shu. Kelin o'zini uyga bormoqchi bo'lsa, kimdan ruxsat so'rashi kerak? Sizni fikringiz muhim debdilar. Qarayni, qizlarim, asal qizlarim, o'rgilib ketay sizlardan. Uyingizga borgingiz keldi deylik, eng yaqin odamingiz eringiz. Xo'jayiningizga ayting: "Adasi, uyga borib kelayman, judayam sog'indim", deng. Turmush o'rtog'ingiz sekingina ota onasiga bildirish beradi. Nima desam ekan, наглый chiqib turib, "Man uyga borib kelaman", deyish ham xunuk ko'rinsa kerak. Eringizga aytasiz, eringiz keyin ota onasiga aytib, "Aya, dada, keliningni uyga borib kelsin", desa yaxshiku. Manimcha, shunaqa bo'lgani yaxshiroq. Masalan, oddiy mana bizni oilamizda hamchi, hattoki mana o'g'illarim chi hech qachon adasiga прямой, 100ma-100 bitta gapini aytishmaganda, "Ayajon, adamga buni ayting, shunaqa shunaqa qilsak maylimi?" deyishgan, misol uchun. Man ularga adasiga yetkazuvchiman, chiroyli qilib yetkazaman. A siz ham turmush o'rtog'ingizga ayting, turmush o'rtog'ingiz ota onasiga aytadi. Baribir uyda birga yashalgandan keyin kattalar bilan fikrlashish kerak, kattalar bilan, nima deydi, kattalar bilan kelishish kerakda. Bu hurmat, bu izzat. Qayda qoldi haligi bizni "Kattaga hurmatda, kichikka izzatda bo'ling" degan naqllarimiz? A mana shu kattaga hurmat degan narsa. A ular ham chiroyli qilib sizga ruxsat berishadi, bu izzat bo'ladi, o'rgilay. Shunaqa qilish kerak. Bu dunyo murosa dunyo, murosa qilib yashash kerak. Bu dunyo murosa dunyo, qizlarim. Baribir yosh qizmisizlar, kelinmisizlar, bir oilani bekasi bo'lasizlarda, bir etak farzandni Olloh nasib qilsa, onasi bo'lasizlar. Mana shu farzandlarni yo'lga qo'yish uchun ham ilmli, bilimli, nima desam bo'ladi, ozgina sabrli, oqila ayol bo'lish kerakda. Hammanglarga rahmat. O'tib ketyapti, to'g'ri. Hozirgi kunda bir biridan uzoqlashib ketyapti tug'ishganlar. Ha, to'g'ri, judayam hayot tezlashib ketganda, ota onanikiga borib suhbatlashib o'tirishlar ham, aka ukalar yig'ilishib kamayib ketganda. Endi shu bir tug'ilgan kunlar, yana nima desam bo'ladi, haligi to'ylari bo'lgan kunlar bo'lib qoladi. Mana shu kunlarda aka singillar maza qilib gaplashib o'tirsa, kelinlar qo'shiladi. A kelinlar ham o'zini uyida baribir tug'ilgan kun, bir nimalar bo'lsa, maza qilib borib o'tirib keladi. Bu dunyoda yolg'iz, hech kimsiz yashash baribir g'alati-ku. Bu bo'lishi ham mumkin emas. Shu kelinlar ozgina yuragini kengroq qilish kerakda. Ozgina yuragini kengroq qilib, endi aytyapman, bizniki-ku maktab. Maktabga Shahnoz kelgan bilan ham rova ko'rishadi. O'shani ham lik-lik qiladi, videoga oladi, chiqib ketadi 3-qavatiga. Hammasini joy-joyiga qo'yib, mana Faridaxon bu yil maktabga chiqadi. Ra'noxon kichkina bo'lib bog'chaga boradi, xususiy bog'chaga bergan. Behisob shukur, o'zini o'zi eplayapti. Kelinlarim ham o'zini farzandlarini katta qilib, o'zlarini o'zlari eplashyapti. Hammanglarga sog' salomatlik, omad tilayman. Hech ham bunaqa dunyoni qizg'anmaylik bir-birimizdan. Dunyoni qizg'anib nima qilasizlar? Misol uchun, anu kuni ko'cha bir nimadan xafa bo'ldimda, mashinada o'tib ketyapsak, tobutni olib ketishyapti-da, katta yo'ldan. Qabristonga yaqin joyda edik. Mana shu nomi nima edi, mahallamiz teparog'ida qabriston bor. O'sha duxobalaga o'ralgan tobutni lambillatib olib ketishyapti. Hammamizni bir kun borar joyimiz shu bo'lgandan keyin Dunyoni qizg'anib nima qilamiz a? Sherali Jo'rayev qo'shiqlari bor edi yoshligimizda, juda yaxshi ko'rib eshitardim, shunaqa yaxshi ko'rib eshitardim. "Dunyoni qizg'anma mandan, azizim, sen kechgan daryodan kechmasman aslo, sen yurgan yo'llardami, sen yurgan tog'larda qolmagay izim, sen borgan manzilga bormasman aslo." Balki xato aytgandurman, mana shunaqa qo'shiq bo'lardida. "Dunyoni qizg'anma mandan, azizim", deb boshlanardi. Qizg'onmayna bir biringlardan dunyoni. Irinani ham aka uka opa singlisidan qizg'onmayna. Uni o'sha qizg'onadiganlar keyin chidamasdan yozib tashlaydida. Matluba opa, man ham uychilikman. Namanganliklar baribir boshqacha samimiy bo'lishadi, siz ham shundaysiz. Rahmat. Samimiy, yaxshi insonlar O'zbekistonimizni hamma burchagida topiladi. Baribir gap qayerligimizda emas, gap insonni mana bu yerida, qalbida. Shunaqa. Keyin yana shunaqa narsani sizlarga aytmoqchi edimki, va Ibn Sinoni kitoblarini o'qiganmisizlar? Ibn Sino bobomiz aytadilarki, qachon odamga qarilik keladi? Harakatdan to'xtaganda. Harakatdan to'xtasak, bizga qarilik kelar ekanda. O'shaning uchun harakat qilaverishimiz kerak ekan. Yana hozirgi учёный lar, manaman degan olimlar fanda isbotlashdiki, uni tadqiqotlar qilib ham isbotlashdiki, mana shu uy yumushlarini qilamizku, maishiy harakatlar deyiladi, uydagi uni u yoqqa olib qo'yamiz, buni bu yoqqa olib qo'yamiz, idish tovoqlarni boyagi shiddat bilan yuvamiz, pollarni artamiz, supuramiz, пылесос qilamiz, umuman uy yumushlarini qilgan insonlarda sog'lik ish qilmay yurgan odamlarga qaraganda zo'r bo'larkan, sog'ligi a'lo darajada bo'larkan. Chunki qon aylanishi tabiiy, ovqat hazmi tabiiy, zo'r bo'larkanda. Sportga chiqamizu zalga, undan ham zo'r bo'larkan. Sportga, zalga chiqqanlar, misol uchun, oddiy ozishga bog'lab olinsa hamda, ozish mana bu sport bilan muntazam zalga chiqib turib 2 soat shug'ullanganlar ozishiga 15% ta'sir qilsa boyagi sport mashqlari, uyda maishiy yugur yugur xizmatlarni qilganlarniki 25-30% tashkil qilar ekan. Uy ishlarini qilgan yaxshiroq ekanda. O'shanga uy xizmatchilari bormi degan savolingga, mana man uy xizmatchisiman, o'zim uy xizmatchisiman. Man hech qachon kelinlarimga yoki qizlarimga yoki o'g'illarimga ish buyurish haqida o'ylamayman. Manchi ishni o'zim qilish haqida o'ylayman. Maktabimizda o'qiydiganlar, kelib ketuvchilar, ko'chadan o'tuvchilar, mana shu bizni yotoqxonamizda yotib qolib o'qiydigan qizlarimiz ham biladiki, hamma yumushni o'zim qilishga harakat qilaman. Ana o'sha uy xizmatkori manman, azizlarim. Man bir olishimiz mumkin. Mana endi hovlilarni, bruschatka larni ximiyaviy narsalar bilan yuviladi. Ximiyaviy narsalar bilan yuvganda endi uni bilmasdan bir sog'ligimizga zarar yetib qolishi mumkinda. Ana o'sha payt xizmatchilar olishimiz mumkin, lekin boshqa paytdagi xizmatlarni, yumushlarni kelinlarimdan ham, qizlarimdan ham, bolalarimdan ham qizg'anaman, o'zim qilgim keladi. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Voy, yosh ko'rinasiz, voy, semirmaysiz. A bularni siri nimada? Mana sizlarga ochdim. Man xizmatkorman uyimda, o'shaning uchun shunaqaman. Sizlar ham harakat qilinglar. Sog'misizlar, yotib qolgan kasal emasmisizlar? A, Allohga behisob shukrini qilinglar. Ha, qurib ketsin, qurib ketsin. Tanish bilishlarimiz bor, yor birodarlarimiz bor, qarindosh urug'lar bor, eshityapmizda, eshityapmiz. Voy, bitta kichkinagina xonadonda u qildi, bu qilmadi, ani u qildi, man qildim. Bu nima degan gap ayol kishi uchun? A, nima degan gap? U qildi, bu qilmadi. Hoy, baraka topkurlar, bittangni yosh bolang bormi? Ay, bittang qilaver. U bolaga qarash, bolani katta qilish o'zi alohida mavzuku. Eng muhimi, birinchi planda, birinchi navbatda ana o'sha bolani katta qilib olish emasmi? Ish birinchi o'rinda turadimi? Hovlini брусчатка sini sovullab yuvish yoki порошок lab yuvish birinchi planda turadimi? Bola muhim emasmi? Qaynonamlar, onajonimlar, man kelin, o'sha Qahramon tug'ilganda doim manga aytardilarda: "Birinchi o'rinda bola, qizim". Man ham rosa tozalikka qarardimda, ishimni qilib qo'yay, uni qilib qo'yay, hovlini tozalab qo'yay, o't chiqibdi, o'tlarni yulib qo'yay, deyaverardimda o'sha qishloqda, O'nhayotdagi hovlimizda. Keyin Qahramon bolam yig'lab qolsa, qaynonamlar aytardilar: "Hoy, Matlubaxon, birinchi o'rinda bola turadi, keyin ish bo'ladi, yaxshiyam ish deyilgan chuv deyilsa bormi", deb kulib qo'yardilar. Ya'ni o'sha eshak minganda ish desa to'xtarkanda, chuv desa yurarkan. Onajonim, qaynona onam shunaqa derdilarda: birinchi o'rinda bola. O'shani man ham o'zimga olganman, kelinlarimga doim aytaman: birinchi navbatda bolangniga qarang, turaversin, qo'ying, o'zim qilib qo'yaman, siz bolangizga qarang. Uni o'rniga man qilganim borku, mani yoshartiradi. Olloh bergan umrni yashaymiz, katta gapirmayman, Olloh bergan umrni yashaymiz, lekin ana o'sha Olloh bergan umrda mazza qilib, harakatlar qilib, harakat qilsangizchi, ishlarni qilsangizchi, qorin ham zo'r ochadi, tiqilib turmaysizda, qorningiz ochadi, yaxshi ovqatlar yeysiz, sabzavotlar bilan, ko'katlar bilan. Hayotni sevish kerak ekanda. To'g'risi, man hayotga qanaqadir to'ymayapmanda, hamma narsa qilgim keladi, hamma narsalarga ulgurgim keladi. Orasida allomalar, buyuk zotlar 20 varoq bo'lsa ham kitob o'qi degan, deb bir 20 varoq kitob o'qigim keladi. Hammasiga ulguryapmizda, ulgursa bo'ladida. Faqat o'tirib olib, kimnidir videosini ko'rib, mayli, ko'rish kerak, ibrat olish kerak, yaxshi narsalarini olish kerak, yomonini otish kerak. O'tirib olib darrov yomonlab yozib, kimnidir dilini og'ritish yaxshi emas. Havas qilingni, orzu qilingni, Ollohdan so'rayni, beradi. Mana mana shu bizni oila isbot, yaqqol misol, isbot. Baraka topkurlar, yosh kelinlar, insof bersin sizlarga ham, aql bersin sizlarga ham, hammanglarga insof bersin deganimga xafa bo'lmanglar. Nima deydi, bir kishini havoyi, haligi gaplari bo'ladiyu, ana shunga likitib uchib qolmaynida. Iye, mani oilam, mani yaqinlarim kim, u bu kim? Hozir shunaqa bo'lib ketyaptida, kimdir bundoq qilib qitiqlab qo'ysa, ana o'shanga taraf qarab ketadigan bo'lib qolyaptida yoshlar. Buning uchun, bolalarim, kitob o'qish kerak. Kitob o'qisangni, keyin shunaqa gaplarga og'ib ketmaysizlar. O'zinglarni hayotinglarni mahkam ushlanglar, yangi kelgan oilanglarni mahkam ushlab, mehr beringlar. Hech kim yomon kelin bo'lib kelmaydi deysizlar, hech kim yomon qaynona, qaynota bo'lay deb ham kelin olmaydi. Bir dona kelinga butun boshli oila ko'nikishi kerakmi yoki butun boshli oilaga bitta kelin? Ko'nikib, kelishib yashash kerakmi? Shuni ham o'ylab ko'ringlar. Hozirgi kunda manga qarash kerak deyapsizlarda, kelinposhalar. Agar boshida sizlar ana o'sha oilani mehrini qozonib olish uchun, o'sha yerda tub qo'yib palak yozish uchun ohista yashab, sekin sharoitlarni o'rganib, o'sha oilani tutumini o'rganib, bularga nima yoqadi, nima yoqmaydi, sekin harakat qilsangiz borku, ozgina paytdan keyin siz ana o'sha уровень ga chiqasiz. Sizga nima yoqadi, nima yoqmaydi, ana o'sha javob berish keyinroq keladi. Tushunyapsizlarmi? Ungacha sizlar ularga yoqadiganini qilib borasizlar, keyin taqdir, o'sha hayot yo'llari bunga javoban sizlarga yoqadigan narsani beradi. Tushuntira olyapmanmi? Shunga o'xshash savollarni ham juda ko'p bergansizlarda, juda ko'p. Javob olayotgan bo'lsanglar, man xursandman. Shunaqa gaplar, azizlarim. Vaqtda malla mahal bo'lib ketdi. 8da boshlaganmiz, 9 bo'lib ketdi. Lekin savollaringni arimayapti, judayam ko'p. Shunchalik vaqt ajratib savollar berayotganlaringlar uchun ham rahmat hammanglarga. Voy, bu lekin o'qishim juda ozgina qiyin bo'lyaptida. Telefonni pastga qaratib o'rnatib qo'yibman. 8:30da ana kelinlarimni fitnes mashg'ulotlari ham tugab, mana bolalarini olishdi. Hammasini eshitib, mana eshikdan ovozlari kirib turibdi, bilib turibman. Bolalarini olishgani uchun ham xotirjam bo'ldim. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sizni rosa havas qilaman. Voy, o'tib ketyapti. Havas qilaman farzandlaringizga, kelinlaringizga muomalangiz. Ilohim, men ham sizdaqa qaynona bo'lishni nasib qilsin, debdilar. Qaynona bo'lish ham bir ne'mat. Allohni bergan bir ne'mati. Buni qadriga yetishimiz kerakda. Hamma ham kelin olib qaynona bo'lavermaydi-ku. Bu ne'matni qadriga yetishimiz kerak, azizlarim. To'g'rimi? Ajoyib, beg'ubor ayolsiz. Kelinlaringizga havas qilaman. Ilohim, meni ham shunaqa kelinlarim bo'lsin. Ikkita o'g'lim bor. Ilohim, Allohim niyatlaringizni eng afzallarini bersin. Alloh ko'rguvchi, bilguvchi zot. Nimani niyat qilsak, eng afzallarini bersin. Opajonim, sizdan aloni kutaman. Voy, kutyapman. Men ham nabira, juda tez o'tib ketyapti. Mana shu yerga hamon kutyapman. Men ham nabiralarimga aytardimda, nasib Allani kutaman debdilar. Allami? Voy, Allanichi, aziz onajonlar, yosh onajonlar, mana shu ichingizdan keladigan gaplar borku, bolangizga alla qilib aytib beraverasiz, alla qilib aytib beraverasizda. Keyin agar farzandingiz ikkita yoki uchta bo'lsa, bundoq qator yotishadiku, o'sha allangizni farzandlaringizni ham qo'shib qo'ying. Bittasini qo'shasiz, endi tengidan qo'sha olmaysizku. Man hozir sizlarga misol qilib beraman. Bittasini qo'shib qo'ysangizchi, bundoq e'tibor bersangiz, ikkinchisi bundoq qilib ko'zini mo'ltiratib turadi. Qachon mani qo'sharkinlar deydida, qachon bundoq qilib turgan paytda uni qo'shib qo'yasiz. Masalan, hozir man sizlarga misol keltiraman. Man nevaralarimga ham aytaman, bolalarimga ham aytib beramanda, o'sha holat borku, bolajonlarni ko'zini mo'ltiratib turgan payti shunaqa manga zavq berardida, ich ichimdan uxlab qolsa ham allam aytib o'tirardim. Yonlariga yotib olib, u davrlarchi qaytib kelmas ekanda, qadriga yetinglar. Bolajonlaringni bormi alla eshitadigan, aytib beringlar, ozgina vaqtni ayamanglar, onajonlar. Otalar ham aytib bersa bo'ladi. Mana shu allalarda ulg'ayadida bolalar, mana shu allalarda, ertaklarda farzandlar kamol topadi. Ana shu allalaringizda, ertaklaringizda ular tasavvuri kengayaveradida, o'zini xayoliga ketadi bolalar, xayolida o'sha dunyoda yashaydi. O'shaning uchun ko'p alla aytish kerak, ko'p ertak aytish kerak. Mana kechaginda ham Alixon, Faridaxon, Gulirayxon uchalasi nanam bilan qolamiz. Nanajon, alla aytib berasiz, nanajon, ertak aytib berasiz, manga bu rosa yoqadi, jon deb aytib beraman. Hammaga yoqsa kerak bu narsa. Aytib beringlar, mana shu allalarda ulg'ayadi. Osmondagi uch o'rdak alla, uchalasi ham birdagi alla, mening go'zal Gulirayhon qizim alla, chip chiroyli g'unchadagi alla deganimda Gulirayhon bolam deb qo'ydim-ku, Farida bilan Alixon shunaqa ko'z tikib turishadi. Qani, bizni aytadimi mani, yo'qmi? Nima deb aytarkinlar, nima deb ta'rif berarkinlar? Shu kutib turadida bolalar. Ishonmasanglarchi, ikkita farzandingizni yotqizib turib alla ayting, haligi светильник qo'yib qo'yingda, ko'rib turasizda. Keyin man aytaman: mening jasur Alixon bolam alla, mard va jasur yigitdir alla, alla yo alla desam da, ko'ngli o'rniga tushadida, mana aytdilar. Ko'ryapsizmi, ana shu allada qatnashishi bolalar uchun qanaqa zavq beradi, sizga bo'lgan mehri oshadi, muhabbati oshadi. Bu narsalarni katta bo'lganingizda, yoshingiz bir joyga yetayotganda sizga qaytaradi. Bu qaytar dunyo, azizlarim. Yaxshilik ham, yomonlik ham, hammasi qaytadi. Xayr, endi ko'rishguncha sog' bo'linglar. Allayam aytdik, ertak ham aytdik, hammasini gaplashdik. Xayr, azizlarim. Faqat qayerdan o'chirishni bilamanmi man? Завершить.